Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari. Mana bugun 7-oktyabr haftaning dushanba kuni. Biz sizlarga Namangan viloyati Chust tumani Yorqishloqda Jahongir akamizning fermasiga keldik. Bu yerda sotiladigan ona bola sigirlar. Kechki sog'in jarayoniga yetib keldik. Akalar, layklar bostiramiz. Videolarni boshlading. Jahongir, Rahmatjon aka, assalomu alaykum. Omonmisiz, bormisiz, sog'ligingiz yaxshi? Bu yigit o'zi ham bo'yina o'sha yigitda. Tinchmisiz? Nimagalar? Bugunga nechta aka? Akanga, aka bu haftaga Alloh xolasa 6ta yaxshi molimiz bor. Faqat chivetdi. Qornida bola, yonida bola. Shunaqalar ham bor. Bitta like bosib qo'ysanglar bo'ldi obunachilar. Gap yo'q. Akalar, mana shu yigit uchun bitta like bosib qo'yamiz. Qaysi tarafidan boshlaymiz aka? Farqi yo'q aka. Xohlagan tarafingizdan boshlaymiz. Kering bo'lsa, mana shu tarafidan boshlaylik. Bo'ldi. Mana shu Qirg'izistondan o'tgan shved. Shu metkalar aytib turibdi mana. Rahim. Mol qayerdan kelganini so'rash ham shart emas. Bolasi qunajincha ekan. Yonidagi tashqariga olib chiqamiz, hozir katta sahnaga. Bolasi. Rahmatjon aka, uchtali variantidan. Sigir qilib olay degan ekan, janob. Uchtali variantidan. Bo'g'ozi. Garantiya bo'g'oz. Garantiya. Hop, sekin. Kela qol janob. Qani, joning sog' bo'lsin, qani. Sigirni yaxshisini olaman deganlarga, tayyor bo'g'ozdan deganlarga mana hamma sharoitlaridan bor ekan. Rahmatjon aka. Hop, chin ochinchi endi buni. Akvala qo'yasiz, shosh turing. Keloni. Balasini oling. Balasini ishlatdi. Mana. 6-sa, 8-inchisi yangi chiqdi. 8-da hali tenglamayapti hisobda. Hop. Qani, 3-chi balasi Rahmatjon aka. Aha, nechta sutga beramiz? Tortamiz balasini. Bolasini tortishing. Ko'rsatib qo'y. Mana. Nechta suti bor? Aka, yaxshi parvarish qilsa aka 12 ta boring 10 taga beraman aka shimolni. Hop, 10 taga siz berasiz, 12 tagacha sizning qo'lingizda sutni beryapti. Ha. Bo'ylarini videoning oxirida o'lchab qo'yamiz. Videoning o'rtasida o'lchasa ko'pchilik vaqti cho'zilmaydi. Tars-tars aytinglar deyapti. Molni qarang. Jahongir, narxni bo'ladigan qilib kelishtirib, nech pul? Aka, siz buni bolasini ham ahamiyatga berganingiz yo'q. Bu necha oylik bo'g'oz edi? Qornida 2 oylik bolasi bor ekan. O'zing qilingan. O'zing qilingan aka. Bo'ldi. Akalar, haqiqiy 3 ta bo'lgan tuyoqlarni ko'rsatib qo'yaylik. Mana, haqiqiy yeylovdim oldi aka. Stakan tovoq aka. Yuvoshligiga o'zim garantiya beraman, chunki shvedlarda to'palang ishi bo'lmaydi. Rahmatjon aka, mollar haqiqiysi. Bolani qarang, bolani bitta bolani qarang. Mana bolasi. Baqa qaratib qo'yingni baqa. Xudo xohlasa oq yerim bo'ladi, sigir qilaman desangiz bemalol maza qilib. Yaxshi narsa bering manga. Qani Rahmatjon aka. Tozasida mana 3-tali variantida. Dastlabkamiz qayergacha? Vodiy bo'ylab dastlabkamiz bor aka. O'zingizda mashina bor, dastlabka beramiz. Albatta, vodiy bo'ylab dastlabka garantiya beramiz aka. Yemasa, ichmasa, tepsa, sussa, o'zini o'zi emib qo'ysa, yosh balani suzib qo'ysa ham bo'lmaydi aka. Narxidan aytamiz. Narxi 20 million. 20 million. Savdolashadigan qilib aytyapsizmi, yana savdolashamizda, to'g'rimi? Aka, endi ozmoz xayrisini qilib beramiz. Bo'ldi, endi mashina magazin narxi bo'lsa, savdolashib tortishib olaveradi. Ozgina. Akalar, aytilgan narxlar muhim emas, savdo qilib hamma. Ko'p emas, ham ozgina xayrisi bor, Rahmatjon aka. Endi savdolashib olinadi deganda 5 million, 4 million qilib savdolashmi? Endi ozgina yo'lida qilib o'tib beriladi. Keyin Rahmatjon aka, bitta gap. Realni oladigan odam telefon qilsin aka. Kechasi, yarim kechasi 11, 12 dan telefon qilib bezor qildita qilish shart emas. Olmaydigan bo'lsa so'rash falon. Realni oladigan odam bo'lsa, Xudo xolasa, yaxshi yetkazib beraman. Garantiyali mollar. Bo'ldi. Akalar, endi ish qovozi telefon qilsin deyapti. Bir xil kechqurun 12, 1 da mayli, yarim kechasi ham telefon qiling. Endi menga qarang. Baribir so'raydi-da. Rahmatjon aka. Puliga yetsa niyat qilib telefon qilar Jahongir. Unda sabr bo'lishingiz kerak bir. Mana shuni oldim men masalan 20 million degan bo'lsa, 18 millionga bersa olardim degan niyatim bo'lsa, 18 millionga bersa bo'ladimikan deb telefon qilar. Yo'q, realni oladigan odam telefon qilaversa-bu, aka, mol Xudo xolasa aka, yo'ltirmaydi aka. Molni qadriga yetgan odamga sotaman. Olib hech avqot tashab qo'yib, bir siqma avqot tashab qo'yib, termili mol tepasiga qarab turadigan odamga sotmayman. Hop, akalar, bu degani masalan molni tushungan odamga sotaman degani molga
Birsayız, mahsulotni beradi. Bermasangiz mahsulotni bermaydi. Endi masalan 10 ta sut edi, olib bordingiz, bog'lab qo'ydingiz, 5 ta sut bersa, u uni emas. Kelib, eng agar anoviz bo'lsa, vaqtingiz bo'lsa kelasiz. Bir kecha shu yerda mehmoni bo'lib, mana faqirda ekmak hallagini shuni sog'oz o'zi bilinadi. Agar xudo xolasa har qanaqa sharoitini qilib beraman mollarga. Kelib tekshirib olishga imkoniyat bor. Unda sharoit bor aka. Gap yo'q. Xudo xolasa hech kim nolib kelmaydi bizga. Gap yo'q. Kelgan odam xudo xolasa sigirli bo'lib ketadi agar. Chunki sigirlar yaxshi, sizga albatta yoqadi. Mana gigant variantdan bolasi buqacha ekan. Haqiqat. Cho'jon. To'y qilaman degan akalar bizga tavsiya qilinamiz. Chunki bolasini 1,5 yildan keyin yemga tashlab boqadigan holatda. Mana bola. Bo'lmasmi? Aka buqa ko'rgan, lekin men buni 100% garantiya deya olmayman. Garantiya bera olmaysiz. Chunki buqa ko'rgan lekin. Mana tamg'alarini ham ko'rib qo'ying. Hozir Rustondan. Rustonning moli. Buni yechib olib chiqasiz. Olib chiqay. Bolasi suraversin, Jahongir sizga qiyin bo'lyapti. Bolasini ham bolasini turgan joyida ko'rsatdi. Keling, Akmal aka, enasini tortib turing. Bolasini olib chiqay. Bo'ldi. Yordamchi bormi? Bor. Tortdik uni. Shab turing. Enasini tortib oling, bolasini Jahongir do'st. Uchinchi qorin Rahmatjon aka. Bir yurgizib oling aka. Mana qarang. Bolani qarang, orqasini qarang, orqasini. Mana orqa taraflari, oyoqlari baqvat ekan lekin keling. Molda aka. Bug'oz qisirligiga garantiya berilmaydi. Buqa ko'rgan lekin bu. Buqa yurgan. Buqa ko'rgan. Mollari asosan yaylovda yuradi, shuni hisobiga tez qochib qolish ehtimoli bor. Rahmatjon aka. Raza ham yumshoq, yelini zo'r. 12 litr suti bor aka. 10 taga beraman mana shu molni. Bo'ldi. Gapi dangalik ham. Bolani ko'rib qaymoq qanday deganlarga mana savolni javobi o'zi bilan ekanda. Nargilga bir xudo xolasa bolasini buqa qilib olaman, boqaman, niyat qilib bir tonnalik qilaman degan odam olsin. Maza qiladi. Gap yo'q. Hop, uchinchi bolasi. Aytib ketamiz, shu 30-35 ning o'rtasida. Cho'skalarni ko'ring. Xohlasangiz videoni oxirigacha ko'rsangiz, o'lchab. Cho'skalarni ko'ring, Rahmatjon aka. Hop, mana tutamlarni ko'rsatib qo'yamiz. Oq yelin, maza qilib sovg'asiz. Chini bitta ochaylikda. Ushlab turingmanmi? Mana chini ochaylikchi. Uchinchi bolasi Rahmatjon aka. Qarang. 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 Hop, chi bitasi shu tog'da toshiganmi, nima bo'lgan? Toshda tegizib olib, naq qo'yib. Lekin tishi zo'r, mana o'zingiz ko'rganlar ko'rib, mana aloqa ochib ko'rasiz. Shular xudo xolasa. Stakan to'q. Bor, torting, qani. Narxini nechib aytamiz endi? Rahmatjon aka. 10 litr sutga. Xudo xolasa, inshaalloh Alloh bergan bo'lsa, 3ta qorin. 3ta narsa. Aka, 21 million so'm mana shu molni xudo xolasa bir maza qilsin, Alloh taolo. Vodiy bo'ylab dastlabki 21 million vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida yana o'tib beramiz. Kelishtirib, chiroyli. Bolachasini qarang, janvarni. Moldi, lekin uzunligi boyagi sigirdan ancha uzunroq. Bolasi katta. Bu tarafini ham sekin hisobga qo'yamiz. Bolasini o'zi 1000 dollar, Rahmatjon aka, bitta ko'rib qo'yingda. Bekorga bu bunaqa naqd aytmaymiz, Rahmatjon aka. Ishqvorchilikka 1000 dollar naqd aka. Yana nopchagina ekan. Gapi dangalni aytgan. Acha 1000 dollar emas. 1000 dollar emasmi? Jo, 1000 dollar demang. Yo, ishqvoz odam aka narxiga qiziqmaydi, bebahonasi. Bolasi lekin yaxshi narsa ekan. 1000 dollar deb endi. Hali gap. Men aka uni pulga chaqmayman. Olgan odam maza qilsin, mana shu onasi bilan billa ketsin. Buni 2000 dollar desa ham sotmayman, ajratib, rahmat. Qolgan odam balasi bilan maza qilsin. Ona bola olishni tavsiya qilamiz. Lekin qaymoq yaxshi ekan, sigirni o'zi bilinib turdi. Bolasiga qarab baho ham beraverasiz. Endi Rahmatjon aka, ba'zi bir odam qimmat aytayin deb negativ yozishi ham mumkinda, lekin onasiga, bolasiga qarab narx aytamiz. Har kimning fikri o'zi bilan, Jahongir. Xohlasa qimmat deb yozsin, faqat shaxsiyatga tegadigan gap yozmasa bo'ldi. Kerak bo'lsa bitta kaptarchani 120 ming dollarga sotdi. Ijtimoiy tarmoqda ko'rdim. Bitta kichkinagina kaptarni 120 ming dollarga sotdi. Endi mol Jahongirdagi xohlagan narxini qo'yib beradi. Siz xohlagan narxingizda savdo qilib tortishib olaverasiz. Faqat laykni bosib qo'ysangiz bizning xizmatimiz uchun akalar. Mana uni ushlab turing. Qo'lingizdan kelsa yaxshi shirin tilaklaringizni bildirib qo'ying. Mana ushlab turing. Lekin oson emas. Mana shuncha sigirlarni yig'ib chiroyli-chiroyli xalqqa ko'rsatib berish oson emas.
Rahmatjon aka, mehnatini qadrlab qo'ysalar. 6 kunlik bo'ldi. Erkak bola. Maqsadga muvofiq bo'laveradi. Bolasi bu qochay ekan. Tortiring, kalasan muvofiq. Mana bo'ldi. O'ta yosh ekan bolasi. Aka 6-chi kun bugun. 6-chi kun. Erkak bola. Bola bu qochay. Bu qochay. Shop shovi yo'q. Mana so'zkalariga bitta ahamiyat berib qo'yinglar Rahmatjon aka mana. İkinci qorunga bolasi erkak. Tozasidan olaman shivetni. Biroq 35 atroflarda chiqib qolaveradi. Chinimni ochinchi. Bo'ldi aka. Haqiqat, shoqlari ham antikvar shoqdan ekan. Mana qarang. Kik shoqli degani mana shu bo'ladi. Kik shoqlar. Mana aka. Xo'p. Mana. Bunisi rasman 6-ta chi ekan akalar. 8 buzoqchi turibdi hali. Xo'p. Nechtasiga beraman Jahongir? Bolani qarang, original shivet aka. Ol. Oq, ol burishib qolgan, eti burishib qolgan mal. Tozasidan aka bola. Ben yeri. Jaydarisi kirdi bolasi emas. Shu turing mol. Molni qarang. Shay, shay. Xo'p, qani. Rahmatjon aka. Jiyanlarim. Mana qarang bolani. Sog'lom, unaqa ichib ketib, qon olib qo'ygan bo'lsa emas. Tetik turibdi. Ha, onani qarang. Vodikalla degani mana shu bo'ladi. Joning sog' bo'lsin. Qani. Stakan tuvoq aka. Tuyoqlarni ko'rsat. Torting sal beri o'qir, torting baqa. Molni yeti ham o'ziga yarasha, juda semiz ham emas, arg'a ham emas. Lekin mana shu mol tez kuyga keladi, chunki badani yaxshi ekanda. Shunaqa jonu, mash. Kechki sog'im aka. Xo'p, kechki sog'im bo'lyapti, bitta ikkita mol baqiryapti. Nega baqiryapti? Sog'ish jarayoni kelgan. Rahmatjon aka. Buni ham 10 litr sutga beraman. 12 ta 13 ta suti bor aka. 10 litr tiniq sutga beraman. 20 million 500 ming so'm vodiy bo'ylab dastavkasi bormi? Gap yo'q. 20 million desak bo'lmaydimi? Aka, gapingiz yerda qolmasin. Gap yo'q. 20 million akalar vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Xalq xizmatidagi insonsiz aka. Gap yo'q. Gapingizni olmasam biz yana nima qilamiz? Shuncha sizga chiqarib aka. Mana. Bo'ldi. So'rab olish hammani o'zini anosida. Xohlaganingizcha so'rab. Lekin aka, xudo xolasa olgan odam maza qiladi Rahmatjon aka. Tushovi yo'q. Osti ham aytib turibdi, sog'saysiz, maza qilib sog'ay degan sigir ekan. Bog'laringchi qani? Mana rossiyskiy shekilliga Jahongir. Bor, rossiyskiydan ham bor, semental ham bor. Ustakalarimiz ham ancha mehnatga solib qo'ydi ekan. Ustaga. Mol ko'p aka, endi yaxshi mol aka. To'g'ri, to'g'ri. Topib olib qolib ketdi. 2 million, 3 million kerak bo'lsa 5 million qimmat oling. Masalda endi molni yaxshisini oling. Ertaga hamdaqa korpusi yaxshi bo'lsa, ko'p yillar sizga yetsangiz bo'ladi. Shu davoringlar. Xo'p, mana sigir ekan. Xo'p, men o'zim ungacha ko'rsatib turay. Qo'shimcha barakasi bor ekan. Bolasi 10-chi ekan. Bolasi bolasimi? Bolasi semental 10-chi. Gibrid, sementalga gibrid. Semental bo'lsa demak, smeshinli variantdagi. Mana. Tushdimlar. Bo'ylar narigi sigirdan ozgina pastroq, lekin enligi ancha. Shu turing mana bolani. Bolani chiqib qora shekilliga. 3-sini tug'di aka, mana. 3-sini. Oh, gibrid. Bola ham 100 taligidan mana ko'ring mana. Ko'zida ko'z o'ynagi boridan ekanda. Tumshug'iga e'tibor bering, Rahmatjon aka tumshug'iga. Sariq sementalga o'xshagan. Tortingni yerga qo'sal. Xo'p. Yo'q janob. Janob. Bitta yurgizaring chiqani. Sigirlarda hammasi oq yilni ekan akalar, alohida e'tibor qaratib qo'yinglar. Rahmatjon aka, 17 litr sutga. 17 litr sutga. Ha, 15 taga beraman garantiyasini. 2 litr kami bilan aytaveray. Olgan odam xudo xolasa nima deydi? O'zini parvarishiga tushirib olish uchun bir hafta vaqt ketadi. Ko'pchilik ana o'qilishi mumkin. Shov, shov degan narsasi yo'q. Rasi yumshoq, ipakdagi yumshoq. Xo'p, chini oching chiqani. Arqon shu. So'zlaganda tishlari so'zlasin. Mana qarang. Hop. Ajoyib odamlar. 6 tasi yaxshi turibdi, 8-inchisini hali tenglamayapti. Xoli aka, kim xonadonlarga borsa, xudo xolasa inshaalloh 10 yil mol qilib olib yuradi aka. Molni to'niga e'tiborni qaratinglar. Molni yaltiragan to'ni, yaltiragani demak, molni sog'lomligidan dalolat beradi. 10 ta sutga dedingizmi, 12 tami? 17 litr suti bor Rahmatjon aka. 15 ta sutga beraman. Narxini nechi bilan aytamiz endi buni? Narxi kelishtirib aytaman aka. Aka, 22 million vodiy bo'ylab dastavkasi bormi?
22 million akalar mana. Ha. Endi bir narsani aytib o'tib ketamiz obunachilarimizdan. Mollarni mabodo agar qisir holatida sotaman degan taqdiringizda ham bozorda ser xaridor. Chunki ularning badani ham ancha mana ko'rib turibsiz, kichkinagina ves emas. Bolasini alohida chamalab, inasini alohida chamalasangiz ham hisob chiqib beradigan holatda. Lekin yana aytganiga sotgani yo'q, o'tib berilyapti. Ya aka, o'tib beramiz. Xorazmgacha dastlabki qilib berganingizni eshitdim, to'g'rimi? Xorazmgacha dastlabki qilib beryapti, faqat o'zaro kelishilgan holatda. Sizga xorazmlik mol yoqsa bo'ldi. Ya dastlabkani o'rtada kelishilib, lekin olib borib berdi. Xudo xolasa. Og'zimizda emas-da, amalda ham bajaramiz. Gapimizni tutgan chiqishi amalda ham bajaramiz. Amalda bajarib yuribdi. Mashina torting shu birinchi yo ikkinchi qori. Birinchi qori. Ha, o'zi bilinib turibdi sigir juda. Endi bolani olib chiqaylik. Bolasi ham. Mana. Nargilga xudo xolasa olib 3000 dollar bo'ladigan bu qadam mana shu. Mashiningiz, mana shuningiz 30 millionlik bo'ladi 2 yilda. Chunki ishonchim komilda bu bo'ladigan narsa oyoqlarimiz. Aka, hozir 1000 dollar narxi bu, aka. Shvatsiyalikka 30 million emas, hozir 1000 dollar narxi. Aka, ko'kragini ham qarang. Nechi kunlik endi? 10 kunlik bormi? 10 kunlik bo'ldi, aka. Mana yenasini qarang, jonivorni. Birinchi tug'ishga Rahmatjon aka. Qora shahzoda degani mana shu bo'ladi, aka. Mana qarang. Ancha savlatli sigir ekan-a. 15 litr suti bor ekan bu. 1.35 tepasini olaman. Tepasida. 1.35 tepasini. Endi bu yog'i 40 chiqadimi, 38 chiqadimi? Bolani qarang, Rahmatjon aka. Videoni oxirida ko'rsatamiz. 1.35 atrofida chiqib qoladi. Mana qarang. Tuvoqlariga e'tibor bersin. Mana. Kachistivasiga ham e'tibor berib qo'ysin bu. Zo'r. Tishiga ham e'tibor berib qo'yaychi. Tishiga ham bitta e'tibor berib qo'yaylik, Rahmatjon aka. Ushlab turingmas arqonini. Qani. Ketdi degan. Seni ham uncha ko'rmaganman endi. Qani. Yo. Chi yo'q ekan akalar, qo'y. Voy, hali boyagi bitta chi yo'q qilib beraman. Mana, Rahmatjon aka mana. Mana akalar. Bo'zak. Bunaqa. Mol aka Nargilga kurashchi qoradi aka. Xo'p, kurashchi ikkita ikkinchi bolasi desangiz ajablanmang. Chunki qaysidir mollar voyaga erta yetilib, tezda tug'adi, qaysidir mollar kechroq qochadi. O'shani hisobiga Rahmatjon aka. Nechta sutga beramiz buni? 15 yil mol qoladi xudo xolasa, ogondan. Ha, o'zi yaxshi mol ekan. Molga yolchib qoladi ogondan. Kuragi chiqmagan. Bolaga ham e'tibor bering aka. Aha, nechta sutga beramiz buni? Aka, tiniq 13 ta 14 taga beraman. 15 tadan ada beryaptimi? Xo'p, keng 12 taga beraylik. Qolganini bonus olib qolsin. Bitta duo qilib qo'ysa, suti buyog'i o'zini qo'lida. Aka, mana qarang. Molni qarang. Uskalani. Nargilga u ani oldida yelinlari bor. Olib parkent uzumiga o'xshab uzun uzun bo'lib ketadi. Parkent. Parkentli tog'a sizga salom. Oltariqtiga o'xshab, oltariqti. Uzun uzun bo'lib ketadi, aka. Bolani qarang. Qani? Bahosini hech bil endi. Rahmatjon aka. Aslida bebahosi kerak ekan, endi naqd qo'yib qo'ymasangiz bo'lmaydi uni. Rahmatjon aka. Qani? Kelishtirib bitta chiroyli qilib. Molni qarang endi, ana qarang. Yonidan bitta oling. Ayti joni sabab bo'lgan. Buni ham. Pulga top bo'lmaydiganlardan keldi aka mana. Bunaqa mol aka. Dollarda gaplashamiz buni deymanda. Yo'q, aka bizga o'zbek so'mi ma'qul aka. Qani? Aytingchi qani? 26 million vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beraman. 26 million akalar vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Zo'r. Men zo'r deganim mana. Bir akamiz yoqqan bo'lsa bloger sen olaver debdi. Menga yoqsa men olaveraman. Xohlasam mana shu mollarni kutaman. Xohlasam narigi molni. Jahongir meni qarindoshim emas. Hurmatli akalar. Menga masalan hech kim emas. Oddiy chaqiradi, bizda molimiz bor, chiqarib bering deb chiqarib beramiz. Bu albatta. Bu tarafiga aka hech shubhalanib buni qilmasangiz bo'laveradi. Jahongir bog'lavering. Ketdik 26 million. Xohlasangiz 10 millionga oling. Albatta. Xohlasangiz 15 millionga oling. Ko'nini toping, tekinga olib kuting. Nima dedingiz Jahongir? Aka, hammasini bitta hammani o'zini qo'lida pulli turibdi, cho'ntagida pulli turibdi. Savdolashib olish imkoniyati bor. Bexi bo'ylab qo'ying. Biz ko'rsatib beramiz xolos. Ajab charchadi-da. Qani?
Shved so'raganlarga. Bolani qarang, Rahmatjon aka. Bolani qarang, aka. Yo'q, bu bolasi beboqay aka. Mana shu sigiringizni, bu qochani bersangiz olib ketardim, lekin mayli onasi katta. Buni emdirib qo'ymadingiz-da mana shuni. Qo'yib yuboring bitta. Chunki onasi qora bolasi shved ekanda. Qo'yib yuboring bitta. Nega emdirmadi buni degan hayot. Aka. Bo'zagini qarang, mana qarang, bo'zagini. Birinchi tug'ishdan shunchalik. Allohga shukr, Allohning bergan ne'mati bu. Mana. Zo'r bo'ldi aka, olib qo'ying. Chunki idirib qo'ymasak, bratlar aytadi-da, shved bolasi qo'shmaga bo'lishi mumkin deydi-da. Endi ko'rmagan odamga hamma narsa bo'lishi mumkin. Albatta, endi aka, birovni ko'rmasdan turib ayiblash eng og'ir gunoh. Porting. Xo'p. Enasini eching mana buni. Chiqmay. Bu shvedni bolasi katta ekan ekanlar mana. Ham qornida, ham yonida. Yonida. Ham 15 litr suv bor, Rahmatjon aka mo'lla. Bu bir joyda turgan shved ekan-a? Rahmatjon aka. Mashim o'g'lida. Aha. Bitta yaxshilikka bitta xoja odam, xojimasi. Yaxshi. Bir odam qadrdoningizni oldingiz. Katta hajga aka to'lov qilib qo'ygan ekan, uni yozdirib qo'ygan ekan mo'g'li. Yozdirib qo'ygan ekan. Navbat kelibdi. Yaxshilikka sotdi menga mashim o'g'li. Gapi yo'q. Yengil bergan bo'lsa, yengil aytasiz narxini. Hammani ham aka o'shatlarga borish Allohni yo'li uyiga nasib qilsin ilohim. Aka 3 oylik naqd balasi bor, garantiya beraman. Mana Tayson balasi mana bu. Hammamizni Allohning uyiga borib, mana shu yerda. Mana. Ziyorat qilish nasib qilsin. Amin deb qo'yinglar, amin deb qo'yinglar. Bolani qarang. Shi ham yosh, 3 talik variantidan. 15 ta sutga garantiya beraman. Liboy qanaqa sharoitini kelib o'lchab ko'rib olsin bu. Chinoching chiqadi. Necha oylik bo'g'oz dedingiz? Bering mana. Mana bolani ushlab turing aka. Bolani ushlab turing. Opa. Bola lekin 3 oylik bo'g'oz aka, bolasi 5 oylik bo'ldi. Mana uni qarang. Mana bu guvoh aka mana. O'zi aslida tishini ko'rsatish. Mana bu guvoh Rahmatjon aka. Mana 8 ta. Bo. Bolasini bo'yi 1 metr chiqib bo'lsa kerak. 1 metrdan oshiroq. Toza shvetdan. Chiroyli buqoy ekan. Ha. Qani? Ayting pulini. Ay jana buqoy ekanda bolasi. Bolasi buqoy ekan-a? Buqoy ekan. Yana bitta buqoy topdi. Qo'yadi odamlar. Lekin tuqqanda ham sakraydiganlari bor. Buning uchun ko'pchilik. Ay bu aka nimasi yo bu? Tag'in buqotalar bo'lib qopti deb o'ylashmasin. Yo, buni chorvani ichida yurgan odamlar biladi. To'g'i deganda sakraydiganlari ham bor. Bunga o'zi aytib turibdi aka, molni qarang. Buni o'zing qilgansizmi yo'qmi? O'zing qilingan bu. O'zing qilingan. O'zing qilingan, o'zimizni mashhurlik. O'zimizni mahallada bitta doktorim bor, o'zing qilib nima qilgan. Mana bolani qarang. Sutini ayting. 15 litr sutga garantiya. 15 ta. Oxirida bir chiroyli qilib narx aytingiz qaraganda. Aka 30 million xayrisini qilib beraman. Vodiy bo'ylab dastlab kelsa bo'ladi. Yana tushadigan joyingiz bormi? Tushadigan joyingiz bo'lsa, tangal mayincha bo'lsa, ko'ngli tortdi, ketdi degan joyingiz. Bolani qarang. Rahmatjon aka. Jahongir. Ha. Mana shunaqa bo'lsa, menga qanoq qiladi mana shuni narx desangiz, bir tushib aytib qo'ying. 29 million. 29 bo'lsa, sizni qanoatlantiradi. Dastlabkasi vodiy bo'ldi. Bo'ldi akalar, 29 million. Bo'ling. Xudo xolasa ketdi akalar. O'ylaymanki, narxlarni yo'lida qo'ydi, bemalol yana kelib ustida savdolashib. Molni qarang Rahmatjon aka. Tushov-pushov degan narsani o'zi yo'q ammo tag'in. Mollarini tanlab-tanlab ichirib olganman aka. Siz ham olayotganingizda hammasini chertib-chertib ko'rib olgansiz, to'g'rimi? Albatta, mana bilasizku qanaqa mol tanlash. Mol olayotganda chertib-chertib olinadi, uyog'i mana aytilgan tarziga egalik qiladi. Ketdi, qani bog'loringchi. Sog'ib tekshirib ko'rsatib beraman. Jahongir ehtiyot 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta olaman degan odamlarga bo'lsa, buni 2 tani olsa qayergacha dastlabga qilib berishga imkoniyatingiz bor. Aka, Qoraqalpoqqa so'ng respublikagacha qilib beraman. Dastlabki sizdan. Kelishgan holatda. Ha, bo'ldi. Dastlabkasi. Lekin vodiy bo'ylab aka, vodiy bo'ylab mana mashinam bor o'zim, liboy qat kelib qizaman. Bu buni bo'g'ozmidi? Qaysi? Buni qora. Aka 10 kunlik bo'ldi bola. Ha, shu kuyukka kelganmi? Rasa baqiryapti-da. Qo'lni qarang. Shu kuyukka kelib qolganmi? Qo'lni qarang. Baqirib qoladi-da. Behijolat. Xo'p. Nomerni aytib qo'ying, ukam. 97 lik. Aha. 255
55-93. Eng kattasini bo'yini o'lchang, eng kichkinasini bo'yini o'lchab ko'ring. Qolganini o'zimiz sekin tasavvurimizda hisob chiqarib olaveramiz bo'yini. Mana shu eng katta qora sigirimizni ko'raychi. Mana Rahmatjon aka. Xo'p, akalar, bo'yi 1.40. Eng kichkinasini o'lchangchi. O'sha eng chekkada turibdi eng kichkinasi. Qolganlar shu o'rtasida. Ey jonivar. Eng kichkinasi. O'lchang. Rahmatjon aka. Eng kichkinasiga. Aka, joyi torligi bor. Nechta chiqdi? 1.31. 1.31 aka. 1.30 ga olishdi. 1.30 dan 1.40 gacha mollarni. Mana mana shu molni ham ko'rib qo'y. Bo'ylari. Bemalol o'lcha. Mana, Rahmatjon aka, qarang. Mana qarang jonivar. Xo'p, 35. 35 dan oshiqroq aka, 36, 37 aka. Yaxshi. Akalar, manzilni yana bir bor qaytarib o'tib ketamiz. Manzilimiz Namangan viloyati Chust tumani Yorqchiroqda. Jahongir ukamizni xonadonida turibdi, kelib ko'rib, sinab olaveringlar. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Jahongir, Alloh xolasa telefon qilishib olsin. Aytgan narsangizni sotmang, bo'ptimi? O'z ko'rib turibmiz, o'tib chiroyli qilib beryapsiz. Bundan keyin biz obunachilarni xursand qilib, aytgan narsangizni ancha chegirmalab qo'ying. Hech kim aka uni norozi qilib olib ko'ylini qoldirib mol olmaymiz, sotmaymiz. Olgan odam baraka topsin, men xursandman aka. Eshitdilaring akalar, mana bemalol aloqa ochib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar.